Afrin olsun. Sen kaç saat var ama? Son. Son. Ha ha ha. Boş. Tamam. Fazla yine değil. Assalomu alaykum va rahmatulloh azizlar, aziz yurtdoshlar. Xabarlaringiz bor, Mehr 2020 jamoasi otasiz bolajonlarni xursand qilishlik uchun maktab o'quv qurollarini olib berishlikni va ularni xursand qilishni niyat qilgan edik. Mana inshaalloh maktab o'quv qurollarini sotib oldik va bugun tarqatamiz, Alloh nasib qilsa. Bugun umumiy 201 ta bolajonlarni xursand qilishlik uchun maktab o'quv qurollarini sotib olganmiz. Buni ichida o'g'il bola, qiz bolalar bor. Ular alohida-alohida ajratilgan. Sinf-sinflarga ham ajratganmiz. Mana sinflarimiz alohida-alohida bo'lingan. Mana 2-sinf qiz bolalar uchun, o'g'il bolalar uchun, mana 3-sinf o'g'il bola va qiz bolalar uchun, mana bu yoqda 4-sinf o'g'il bola va qiz bola, mana 5-sinf, 6-sinf, 7-sinf, mana bu yoqda to 11-sinfgacha o'g'il bola, qiz bola bo'lib ajratib narsalar tayyorlaganmiz. Mana bolajonlarimiz uchun beriladigan narsalar, o'g'il bolalar uchun mana bu yoqda rasm daftar, jazvar, ruchka, qora qalam, bu yoqda o'sh tetradlar, ya'ni har bitta fanlar uchun. Bu yoqda mana oddiy kateklar, oddiy yo'l-yo'l daftarlar va hamda bu yoqda o'chirg'ich, bu yoqda rangli qalam, qaychi va kli. Daftarlarimiz uchun rog'ishlar va rangli qog'ozlar. İnşallah. Kızlar ya belirlediğin mi? Kızlar ya belirlediğin narsalar. Hamisha yashinglar ochib olsin, sizlar uchun ishlaringiz va'dani hamisha madad bo'lsin.